Assalomu alaykum. Yangi bozor, yangi Turkiya obunachilar, sog'lom yursin. Bugun yangilikni zo'ri, xudo xohlasa, Assalomu MM alaykum. Goldda bo'ladi, yurtdoshlar. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, Qurbon hayit скидка larimiz davom etib turibdi. Нереальный baholar qo'yganmiz, bilasizlar. Yana bir tushuntirib, zo'r aytib videoda aytib o'tamiz. Ha, sizlarga hali biza tovar ko'rsatishimizdan oldin bu yerda videoni ko'proq opa singillarimiz, ayol kishilar ko'rgani ma'qulroq deyman. Nechun desanglar, qaranglar. Bu yerda ko'pincha tovarlar baholarni ko'rsatib o'tamiz. И ko'rpachaliklar bor. To'ychilar uchun ham eng zo'r hamyonbop narxda оптом ni, masalan, оптом olasizlar, lekin dona olsanglar ham bo'ladi shu narsa. Оптом bahoda donaga ko'p Ana. ko'pmiz, xudo Qaranglar, xohlasa. yurtdoshlar, videoni boshlashdan oldin biza hayitda hayitlik qo'yganmiz. Hayitda kirmashin bilan tezor qo'yganmiz. Shu narsani ko'rsatamiz, yurtdoshlar. 1-iyun kuni o'ynaymiz. Bu chin ko'ngildan, Ha. hech o'zi aloqasi yo'q. Hech narsaga aloqasi yo'q, yurtdoshlar. Просто chin ko'ngildan Ha. qo'yilgan. Bir dana smart televizori и bir dana bu avtomat kir mashina bo'ladi. 7 yurtdoshlar. kilolik. 7 kilolik bo'ladi. Shu qutining ichida shunday nomeringizni yozasiz, adresini yozasiz, odi familiyangizni yozasiz, tashlab ketasiz. Xudo xohlasa, 1-iyunda прямо efirda aniqlanadi. Aniqlanadi, xudo xohlasa. Shu ikki sovg'adan birsini aynasi yutib olishingiz mumkin. Shu yerda xohlagan bir narsangizni xarid etsangiz, yurtdoshlar, hech narsaga aloqasi yo'q. Hech Bu narsa ham aloqasi pul yo'q. minmaydi, boshqa etmaydi. Просто yurtdoshlarimiz uchun hayitda hayitlik bo'ladi. Qurbon hayiti uchun chin Ha. ko'ngildan qo'yganmiz. Summa qarab подарка larimiz bor. Bundan tashqari 2 Ova. bilet tashlab ketasiz 2 vaj uchun. Ulardan tashqari. Ava, utsangiz omadingiz 1,5 millionlikka utasiz. 1 millionlik xarid qildingiz mabodo. 1 million bo'lsa 2 metr tilki подарка ngizni berdik. Buni utdingiz, 500 ming so'm прибыль dasiz. Ana, yurtdoshlar. Tovarlarni Tovarlarni ko'rsatdik endi. Tovarlardan boshlaydigan bo'lsak, Asadbek, tovarlarimiz turlari ko'p. Hozir poplin sezon ekan. Yana poplinlarimizni yaxshilarini 10 ming so'mga qo'yganmiz. 15-20 sotilib turgan, hurmatli yurtdoshlar. Qarang, bu göründimi Asadbek arkasında? Yo'q, umuman Bu ko'rmaydi. kalın kıylası yaxshisi bo'ladi, hurmatli opa singillar. Konditsioneri bormi ichida? 10 ming so'mdan qo'yganmiz, konditsioner ichida. Ana, yurtdoshlar. Muzdek bo'lib turadi, xudo xohlasa. Keyin Janzi degan materiallarimiz bor, bilasizlar, 25 ming so'm sotib turgandik. Qurbon hayiti munosabati bilan 15 ming so'mga qo'ydik. Qurbon hayit munosabati bilan Oo. Janzela 15 ming so'm bo'lib qoldi. Ina bu yerga qaranglar endi, bu ololmaysan, fonda aytiladi. Ana. Uni ko'rishingiz mumkin. Yana ham 1.70 bo'ladi. Metr 25 sotilgan, bu ham 15 ming so'm Qurbon hayiti munosabati bilan. Xo'sh, enorlarimiz bor. Qoshli, мрамор ning ustiga enor bosilgan. Мрамор ning metri 20 ming so'm, qosh bosilgan 25 ming so'm. 15 ming so'mdan qo'yib beraman. 15 ming so'm. Qurbon hayiti munosabati bilan 1-iyun acha 1-iyun ading. Getdi o. Ina poplar qarang, tigr ina uka. Lan konditsioneri bor. Ava, 20 ming so'm sotilgan uka, 10 ming so'm, farqi yo'q. Ana, 10 ming so'm. 10 ming so'm. Tigerlar, yurtdoshlar. Tigerlar. Minkash shaylarimiz. Minkash. Minkash. Bular qoshli bo'ladi. Ko'rib turganlaringiz, yurtdoshlar. Minkash shaylarimiz Qoshli. 25 sotilgan, hurmatli opa singillar, 15 ming so'm. Ana. Asadbek, shuni Bular ham birinchi 15 ming. 1-iyun, 2-iyun demaylik. Aha. 10-iyungacha yuboraylik shu baho. Baholar. Ava, baholar 10-iyungacha Aha. yuboramiz. 1-iyunda подарка mizni o'ynaymiz. Подарка ni 1-iyunda. 1-iyungacha kelib 1 million xarid etgan odam bilet tashiydi. Ana. 1 million so'mlik xarida. 1 million so'mlik xarida tilkidan go'naklik подарка miz ham bor. 2 million so'mlik xarida boshından tushuntirib ketar ekan. Aha. 2 million so'mlik xaridingizda 8 ko'rpacha bor. Ana. 3 million so'mlik xaridingizda 12 ko'rpacha bor. Подарка shundan. Hisob. Bu Ana. metri 85 ming sotilib turgan karakash, opa singillar, e'tibor etib qo'yasizlar. Eng aslini подарка ga qo'yganmiz. Simi chiqmaydi. Bular mutlaq tekinga bo'ladi. Mutlaq tekine yuqoridan tushirib qo'yamiz. Уже bugun komodina. Har kun 3 rulon ketib turibdi. Ana, yurtdoshlar. 2 rulon, 3 rulon mut ketib turibdi. Бесплатный. Buni necha nedan berib o'tiribsan degan savol bo'ladigan bo'lsa, biza katta объем da olamiz, mutdan bizlar ham подарка beriladi shunday yerda. Demak, sizlar ham tadbirkorlar ham подарка tekinga beriladi. Biza объем ni ko'p olamizku, masalan, Ava. bir fura olsak 2-3 rulon подарка bo'ladi. Bu yerda yanglanib ketgan turaverib, Aha. oylar, yillar davomida yegan подарка bo'lib. Shuning uchun xalqimiz ham Shuning uchun hozir men bu hozir aytadigan ssenariymda, masalan, buni 15 dan bersam, buni 10 dan bersam, menga hech narsa pul qolmaydi. Ava. Bir o'zim bilaman, bir Alloh biladi uni to'g'risi. Ana. Bu bizlar ham mut kelgan hisobidan sizlarga подарка. Ana, yurtdoshlar. Endi boshqa tovarchilar ham kelishi mumkin, lekin bunday подарка qo'yganini eshitmadim. Berdik endi. Ana, gap bo'lishi mumkin. Pomoni aytdik. Sovg'alar ko'p. Qara, Asadbek, pomimiz 11 mingdan boshlanadi, 150 Aha. minggacha turi bor. 10 ming so'mdan pomlarni yurtdoshlar 150 50 minggacha so'm turi bor. Qara Ya'ni endi. eng fullarini deyim bor. Ava, ine. Bular 75 sotilgan qalini tilqi 40 ming qatori bilan. Qatori bilan o'sha 40 ming, ushlagani, to'g'rimi? Endi bu 200 trenddilar ham. Bular ham 40 ming. Ana, Yetti arani trend. ko'rsatdik qani. 200 ming so'mlik tilqi bular. Hisob. 200 ming so'm, 120 ming so'mdan qo'yib beraman. 120 ming so'm. Turi bor shu yerda. Ana. Xo'sh. Bu yerda endi tilqilarimiz bor yana. 120 ming so'mlik tilqilar, 80 ming so'm. Hisob. 70 ming Anor so'm sotilgan anorlar, 35 ming so'm. Ana. Ketaveradi uka. Shunda kelasizlar, yo'naklaringizni Halol tovaringizni qo'yib beramiz, ichib turishini ko'rishingiz mumkin. Bu bichilganini ko'rsatadigan turi, tikilganini ko'rsatib turadidan ichib turishini. Ana. Ko'rib olaverasizlar. Xo'sh, poplinlarimiz 10 mingdan boshlanadi, 50 minggacha turi bor Asadbek. Poplilar ham turi bor Avo, yurtdoshlar. kelin bor, Florensiyada deb aytiladi. Eng zo'ri yubka havo o'tiradi, ranglari ko'p. 45 ming so'm sotilib turibdi. Libo yerini ko'rishingiz mumkin, 25 ming so'm. Hisob. 25. Bu yanda yazgı pomlarımız var yine. Bular dım acayip pomlar bular. Yine. Yazgı pomlarımız 35'ten başlanadı. 110 minggacha turib Asadbek. 35 ming so'mdan pomlar 110 ming 110 so'mgacha. ming so'm. Yazgı pom giya dolları. Xo'sh, tilqlarga keladigan bo'lsak, adnatoyn tilqilar 50 ming so'm sotilib turibdi uka. Zersepilgerler 60 ming so'm sotilib turibdi. Endi palasalar 40 ming so'm sotilib turibdi uka. Bu kashlari 35-40 sotilib turibdi. Xohlagani 20 dan. Xohlagani, ushlagani Xohlagani 20 20 dan. ming so'mdan Avo. bo'ladi yurtdoshlar, to'g'rimi? Gap. 20 ming so'mdan ketdi. Bu yerda poplinlar turlari bor yine. Har xil xb, poplin, har xili bor. Prostinalar ham bor yurtdoshlar, ko'rib turamiz. Prostinalarimiz 6 ming so'mdan boshlanadi, 50 ming so'mgacha turib vaziyat. 6 ming so'mdan 50 ming so'm Avo. deydi. Buni qo'ying, endi hayitlik deb turib, hayitlik etib, realni aytib, arzon etib berib bilasizmi? Zo'r bahoda qo'yib beramiz uka. Xudo Ko'rpacha xohlasa aytgan. Ko'rpachalarni ham zo'r etib beramiz. 10-iyungacha qo'yib beramiz uka. 10-iyun Biri deb turdik-ku, kerakmidi? 10nacha qo'yamiz. Birinda lekin podarka o'ynaladi. O'ynaladi. Birinacha kelib og'allar, kirmashin bilan tezroq o'tish ehtimoli katta, Katta yuqori o'tish ham mumkin masalan. Undan keyin o'n devajimiz yo'q, lekin shu yangi ko'rsatgan podarkamiz bor, Stikkerlar, video aksiyalar, aksiya bor. Bor. Qara ukayni. Hamma oq 35 33 qo'yib turdik, 28 ming so'm. Hamilyon. 28 Hayit million. aksiyasi Hamilyon 28 million qo'yib berdingizmi? Gilam ko'rpacha, zersizi hurmatli yurtdoshlar 65 ming so'mdan olib burganlaringiz bular ining. Ining, gilam bular. Ajrata olmaysiz, kelib ko'rmasangiz org'ila bilan. 38 ming so'mdan hayit aksiyasi. 38 ming so'mdan gilamlarmi shunda? Yetdi. Hisob. Mana. Yine. Xurramgul deb aytiladi uka, yine qara. Yine. Xurramgul. Bu Xurramgul, yangilik bu. Bularni 75 olib beribdilar bozorda. 50 ming so'm hayit aksiyasida. Ana, Yine Xurramlar. Erçak gül ima qara yine. Buni dim ko'p odam taniydi. Ağalla bo'lsa like bosib qo'yinglar, 75 ta ağalla 50 dan ketdi. Bu yanimiz zer, yine buni ham aytib o'taylik. Bu bovur. 45 qo'yadi. Bo'g'rim dedi. 45 qo'yadik, 35 ming so'm ketdi hayit aksiyasida. Hisob, ana. Bular zerli gilam 90, 110 sotilib turgan turlari, eng asillari kelib ko'rishlaringiz mumkin. Yine. Eng arzoni ichida 85 sotilgan. Yine bular 110 sotilib turibdi kor parchalari bozorda. Gel uka, go'shtlik ishlattirib. Ana. Gel. Bir chetdan ko'rsanglar bor. Yurtdoshlar ko'rib turganlar. 300-400 xili bor ishida. Yine shu suvet deyin, yangilik suvetimiz bor, mentol shu suvet deyin 65 ming so'm. Hammasi. 300-400 xili bor ichida gelib tanlab chiqib olaversin. Yine yurtdoshlar bu yan tarafda gap isbot bilan rulon ham turibdi. Ko'rsin rulon ham. Ko'rsanglar bo'ladi. Pont bo'lib Yuqorimizdan bosilib turibdi, skladimizdan vajdan muammo yo'q. Dekanchilik. Yine arkası akı deganlar uchun arkası akını ham 65 qo'yib beraveramiz. Quyosh gul deganlar uchun quyosh gulni ham 65 qo'yib beraveramiz. Eng trenddagi gullar. Xo'sh, yine bu 150 sotilgan gullar, eng zo'rlari. Bular ham 65, farq yo'q. Shu ham xirrik yine. Shu mushni o'zida bu 10-15 xili bor. Qo'l etmaydi u yerda. Desangizlar qizni olib ko'rsatadi. Hisob. Bir maba erimni ko'rib chiqib Erimni ko'rsanglar bo'ladi. Bu yandan boshqacha narsalar gap. Bu yonidan boshqacha yangilik uka, zo'rlari. Implantcha so'm qo'ydingiz buni. Buni qara. toza gap bu. Hammasi toza, video davomida aytamiz. Ana. Qara, gilamni aytdik, keyin unga qaytamiz. Bularimiz 130, 120 sotilgan. Yine. Yine ichini ko'raverishingiz mumkin. Eng originallari, eng sifatlarini sizlar uchun olib kelganmiz. Yine. Quramoshdan shu suveti dim zo'r ketadi, ходовой. Shoylar 150 sotilib turibdi. Eng arzonida 110 sotilib turibdi. Yine hamma turi bor. Ishoracha Asadbek 90 ming so'mdan qo'yib beraman uka. 90 ming so'mdan sho'rading, to'g'rimi? Ketdi. Ichida eng arzoni 110 sotilgan uka. Ana. 90. Keyin mramorni va'da etdik klientlarimizga. Bozorda 200 sotilib turgandan olib kelamiz. Dim bo'lmay 190, 180 qo'yib beramiz dedik video davomida. Yodingda bo'lsa. Ikki xil suveti keldi. Orqa suvetlar ham yo'lda, xudo xohlasa uka 190 ham emas, 180 emas, 170 emas, 160 ming so'mdan qo'ydik. 160 ming so'mdanmi shunda? Eng arzonida 200 ming so'm uka. Eng arzonida. Sifatini solishtirib kelsizlar. Endi qara. 300 ming, 280 ming. Optim menda zo'r deb 260 ga tushirib turganlar 220 ming so'm. Gelib tovarni ikkisini ushlab solishtirib ko'rishlaringiz mumkin. Bu bilan buni. Suvetlari bor. Endi qara uka, bu yonimiz Boyxonim deb aytiladi. Boyxonim, bular O'zi qara- eng fullaridan, eng Qara uka. yomonlaridan. Bilinadi-ku o'zi. Qara videoda ko'rinib turibmi? Qo'lam bir yoqimli bo'ladi. Ha, salomat ol uka. Yine. Yine qizillar ham keldi. Har xillari keldi yine. Yine. Короче, bundan bir 100 xil turi bor. Bir asılmalar ham bor. Desangizlar 100 ko'rsatamiz. Xili bor. 100 xili bor. 140 ming so'm скидка da. Hurmatli opa singillar. Kelasizlar, xarid qilasizlar. Undan tashqari подарка miz bor. Bu ko'rpachalarni Asadbek shunday ettirib astar deyishadi tikadi-ku. Ova. Faqat paxta solmay 20 ming so'm. 20 ming so'm. Paxta solib tiksa 50 ming so'm. Iso. Вам ichida бесплатный. Ha, hozir вам ichida umuman бесплатный bor. Demak, tikishini pul Shmut, berishlari 10 shart emas. Ko'rpacha oldingiz, tiktirdingiz 500 ming so'm qo'l haqqidan voz kechdik. Summa 2 milliondan o'tsa 8 ko'rpacha, 3 milliondan o'tsa 12 ko'rpacha вам siz bilan ketadi. Bir necha kelsangiz, kir mashin bilan tez o'rin o'tish imkoniyatingiz ham bor. Jek bo'ladi unda. Xudo xohlasa inshaalloh любой yerga solishtirasizlar, yechadi yo'q baho. Qo'ydik подарка lari bilan, tikilishlari bilan olib ketaverasizlar. Ana yurtdoshlar. Uyni bulashtirib, natib bermaysizlar, paxtam bor. Paxtamiz, shunday paxtalarni ko'rsatdik ustunda. Paxtani ko'rsatdik, gap isboti bilan. Taka deyishi taka deyishlarimiz endi hurmat yuring, ko'rsating. Endi Taka deyishlarni odamlar tushib qolmasin, ko'rsatamiz. ziyon yo'q. Taka deyish ham assortiment bilan bemalol ko'rsanglar bo'ladi yurtdoshlar. Taka deyishlarimiz Bu yoqni ko'rsat axir, главный yerini ko'rsatdik yana. Taka deyishlardan ko'p yana yurtdoshlar, dehqonchilik. Masalan, qaysi ko'rpachakdan saylasangiz, taka deyishlaringiz ham xuddi shunaqa ishlab tikib beradilar, to'g'rimi og'a? Qarang, endi menda eng arzoni 40 ming sotilgan denasi uka. Ana. Denasi 20 dan qo'yib beraman. Danasi 20 ming so'm. Denasi 20 dan 75 ming so'mgacha turi bor. Ana. Eng qimmati 75. Keling, paxtalarni ko'rsatdik. Taka deyishdan muammo yo'q, assortiment ko'p bilasan-ku. Paxtalarimiz hurmatli yurtdoshlar 12 mingdan boshlanadi, 25 ming so'mgacha turi bor. Yana pun tatib uyib qo'yibmiz. Lekin paxtani dim ko'paytirib Dim ko'p. tashlabsan bu safar. Qarang, yana sotilganlar ham bor yana. Sotilgan Valijon og'a shunday ettirib yozib qo'yamiz, kechrak доставка etib yubaraveramiz. Oppoq paxta Ova. yurtdoshlar. Доставка bizada pulli bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar, uni ham aytib o'taylik. Pulli bo'ladi, 4 yilning ichi bo'lsa amallasak bo'ladi. Ana. 4 yilni bu yonini pulli bo'ladi, undan kelishilgan narxda olib borib beramiz. Ana yurtdoshlar. Taksistlarimiz bor. Bu yerda takalarni topsang ham bo'ladi. Tekalarimiz Prostinani 25 mingdan topsang ham 50 minggacha turi bor. Prostinamiz 6 mingdan 50 minggacha turi bor. Ana. Xo'sh, baxmallarimiz ga. Baxmallarni ko'ramiz yurtdoshlar. Baxmallarimiz 16, 18 sotilib turgan baxmallar 14 da qo'ydik uka. 14 ming. 14 mingdan 20 minggacha turi bor. Ana. Kelasizlar, har xilidan topib beramiz. Однотонный mi, zarlimi, zarsizmi, zari tushadi, tushmaydi, hammasini tushuntirib aytamiz. Necha yera nov kerak hammasini Ava. Xudo xohlasa как положено yetkazib beramiz deydi. Azimon kishida hamma oqdindek. Azimboy bo'lmasa ishlamaydi do'kon. Ana. Hurmatli yurtdoshlar, kamchiliklar bor bo'lsa uzr so'raymiz. Getirgan vaqtlarda rozi bo'lasizlar. Yurtdoshlar, bizdan kuzatib boringizlar. Inshaalloh shunday manfaatli videolarni yangi bozor, yangi 4 yil kanal yetkazib borishda davom etadi. Yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'linglar, bizdan kuzatib boring, sog' bo'ling, boy bo'ling. Adreslarimizni aytib o'tamiz. Adresimiz kelsak, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani. Xudo xohlasa, bu yon tarafdan kelsanglar, bozor tarafdan chiqish bo'ladi yurtdoshlar, yaxshilab ko'rib olamiz. MM Gold'ni ko'rdinglar yurtdoshlar. Yon tarafida Kapital bor. Yon tarafida Tolibjonni posta do'koni bor. Ha, arimasdan ko'rsatib berishga harakat etaman yurtdoshlar. Bir like bilan bosib qo'yaverasizlar. Xo'p. Bozorimizni, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani bozorimizni ko'pchilik biladi. Agar to'rtko'llar bo'lsa, xudo xohlasa yana Kun chiqish darvozasi deyiladi. Yurtdoshlar, kun chiqish darvozasidan to'g'ri chiqib kelsangiz, chapga qarab yurasiz. Kapital bankdan keyingi yagona bo'lgan, To'rtko'lda yagona bo'lgan Kapital bank bor. Kapital bankdan keyin MM Gold do'koni xudo xohlasa. Xo'p, bu yon tarafdan, LD tarafdan kelsangiz, ya'ni bozorning LD tarafidan kelasiz. O'zlarimizni To'rtko'limizni Mulla Jami masjididan o'tasiz, keyin birinchi svetofor emas, ikkinchi svetofordan, ya'ni Ulug'bog' dindan aylanasiz. Xudo xohlasa, chap qo'lda bo'ladi. Xo'p, bu yon tarafdan kelsanglar, o'zlaringiz Vishchidan bilsanglar kerak. Vishchidan kelasiz. Bu yerdan ham Kabizm svetofordan aylanasiz xudo xohlasa. Yurganingizdan keyin chap qo'lingizda MM Gold do'koni bo'ladi. Bizdan kuzatib boring, inshaalloh sizlarga shunday manfaatli videolarni qo'yishda davom etamiz. Sog' bo'ling, boy bo'ling.